Sì, moderni. Questa cosa, ma alla fine chiudi, per questo ordine decisivo. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish. 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish. 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish. 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar. E'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.